Yaxshi esimga solib qo'ydingiz. Nuldan hali o'zi tayinlab turib, zakaz unaqa emas. Zakaz kelyaptimi? Eng kam 50% ni olib keyin tayinlayman. Mana shuni shu yerga qo'ydim. Mana bu narsani oldim. Mana Impala turbina motorda bu. Obunachilari chiqsa bor-ku. Xohlasa poddeshkani qilib, lakni bosib turishsa, ikki komplekt olganiga xohlasin, bitta Impala olsin, xohlasin bir qop parashyut bezplatni. İki komplekt olsa bo'ldi. Tojikistondan kelsa Tojikistonga ham qilib beryapman. Dushanbe, Xo'jandga qilib berdim mana. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Qirg'iziston Jallovat Bishkekgacha qilib beryapmiz. Yana bitta gap gapiraymi, Ixtiyorjon? Negativchilar bor, siqilib shu narsa realni aka, men yozdim. Bekarchilikda mana qanday yozib qo'ydimizsa, savobgarchilikka bir komplekt apparat mana. Bahrom aka, rostdan ham termo panelga zakaz bormi yo shunchaki gap bo'lyapti xolosmi? Yo'q, xudo xolosa, Ixtiyorjon, realni bor narsani gapiramiz. Videoda yo'q narsani ko'pirtirib, unaqa narsa gapirilmaydi. Hozir misol, har bitta viloyatga hozir bloknotimda ham bor, xudo xolosa, yozib qo'yganman, qaysi viloyatga qancha nechki kvadrat. Toshkent, Toshobulga bor. Toshkent Sergeliga bor, Andijon O'rmonbekka bor, Farg'onaga bor, klinikasi bor ekan, 100 kvadrat aytdi, xudo xolosa aka tushib qolsa dedi, 750 kvadrat ekan. Hammasinikini video davomida ko'rsatib, aytib qanchadan dagor qilganlarimgacha ko'rsatib, gapirib o'tib ketamiz. Xudo xolosa. Demak, bu shunchaki gap bo'lmayapti. Albatta, realni bor narsani aytamiz, Ixtiyorbek. Xolagan ishonsin, olamagan ishonmasin. Albatta, tepada Alloh ko'rib turibdi. Aga ishonmasa, WhatsApp'dan telefon qilsa, o'shani ko'rsatadi. Realni ko'rsataman, Ixtiyorjon. Aka qarang, xo'p, bu hunarni o'rganish uchun necha kun vaqt ketadi va necha pullik dasmaga ketadi? Xudo xolosa, hozir bu hunarni o'rganish uchun, Ixtiyorbek, 3 kun, 4 kun, 1 haftalab inson o'zini bir nimaga qarabda, yuragi o'tib, puntiga qarab 3 kunda bir xil, 2 kunda bir xil, 1 hafta yuryapti. Bayga kelgan mehmonni hech kim haydamaydi, so'kmaydi. Joy bor. Joy sharoit bor. Ayollar alohida bir xillar er xotin ham kelishyapti, bir xillar o'zi kelyapti. Er xotin kelganiga alohida joy bor. Erkak kishilar kelsa alohida joy bor do xolosa. Uni ham aytib deb o'tgan yaxshi. Zo'r zo'r aka. 3 kundan 1 haftagacha o'rganishyapti. To'g'rimi? Demak, kelgandan keyin 1 haftagacha. Keyin qarang, o'rganishi 3 kundan 1 haftagacha. Xo'p, endi qani bitta savol bor. Keling. Xo'p, necha pullik instrument olish kerak? Instrumentdan tashqari necha pullik yana dasmaya bilan ishni boshlab olish kerak? To'g'rimi? O'z yaxshiroq savol bersiz, 1100 dollardan boshlab 1.5 minggacha bor. Stanoylar. Stanoylar. Endi nima uchun desa, xudo xolosa mana, termo panel, gipki kema, jitki kema, termo travertin, termo acetinta. 5 xil yo'nalish bo'yicha qilib qo'ydingda bu narsani. Mashina o'zini. Yo'nalishku, mashina o'zidir, realni gapiraman. E, atpachatkasi bor. Ugul kesadiganimiz bor mana, xudo xolosa. Tiyaga ham chiqaradi, xudo xolosa bu narsa. Relisiv klinker chiqaradiganimiz bor mana. Pulizator bor, kompressor bor. Katta kompressordan 50 talidan, motori kattadan xudo xolosa. Mikserimiz bor. Ugul deganimiz mana, Ixtiyorjon, ugullar. Ya'ni haligi betonli joylarga, chubuchaylarga, plastrlarga xudo xolosa. Har xil yo'nalish, aytdimki, 5 xil yo'nalish bo'yicha xudo xolosa bemalol biznes rejasini boshlasa bo'ladi, Ixtiyorjon. Xo'p, demak, 1000 necha puldan boshlanyapti o'sha? 1100 dan boshlab 1.5 ming dollargacha bor. Xo'p, 1.5 ming dollarga stanoyni eng zo'r oxirgi fasonlarni oldi deylik. Endi dasmaya qanaqa bo'ladi, necha pul chabilam deb biror oyda ichida haligi o'sha dasmaya tugab qolmasligi uchun 1000 dollar bilan boshlab olsa bo'ladimi? 800 dollar bilan 1000 dollar bilan boshlasa bo'ladi. O'shanda ham 300-350 kvadratgacha eng kami. Bu hazda kam emas, 300-350 kvadrat ham, Ixtiyorbek. Uverini bemalol boshlayveradi. Libojoyda. Buni qiziq tomoni, yaxshi esimga solib qo'ydingiz. Nuldan hali o'zi tayinlab turib, zakaz unaqa emas. Zakaz kelyaptimi? Eng kam 50% ni olib keyin tayinlayman. Ha, pulni oldimda. Hali tadbirkorga ham oson bo'ladi. Keladi, katalogni ko'rsatadi, nechta xil katalog, 10 xil. Tanlang aka, tanlagandan keyin 50% ni oldimdan period hayda beradi. Ha, keyin ishni boshlaydi. Ha, o'lmang. Cho'ntakdan hali pul tikib, 100% pul tikish shart emas. Ha, bu tarafi ham zo'r. Ha, kecha buksovat qilib qo'yganiga u yerni aytaman, hozirgacha shunaqa savdo qilamiz. Nulda buni tanladim deb zakalat bermasa, uni ishini qilinmaydi. Ammo bir tarafi 100ga ham minusda. Ha, o'lmang. 50% tashlaydi. Mana shuni zakaz qildimi, xuddi mana shuni nuqta belgilovchi qo'yib chiqarib beraman. Bundan desa bundan. Bundan desa bundan. Rangini xohlagan tanlaydi. Xohlagan rang olasin, gipkami xohlasin, termo travertin aytganini qilib ber. 50% ni oldindan olinadi, Ixtiyorjon. Endi qani gap yo'q aka, endi buni dastavkalari 1.5 ming dollarga olsa, qatgacha dastavka qilib berasizlar yo O'zbekiston bo'ylab xudo xolosa. Tojikistondan kelsa Tojikistonga ham qilib beryapman. Dushanbe, Xo'jandga qilib berdim mana. Xudo xolosa. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Qirg'iziston Jallovat Bishkekgacha qilib beryapmiz. Xudo xolosa. Ulardan. Tog'dan xudo xolosa bexijolat. Sekin ashaqa yuraylik yana. Xo'p, mana qaranglar, buni orqasidan unaqa setkalar, nimalar bo'ladi? Qoliplar, kelinker, plaster, Versace
hamma yo'qdan bor, tiyaga chiqaradiganligi bor. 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 Assortimentlar ko'p. Klinikni ko'rsatib qo'yaylik mana. Richard versatchiligi bor mana. Ha ha ha. Plaster gullardagi bor mana. Aytgan razmerida, aytgan figurasida chiqarib beriladi. Agar o'zida boshida kiyib bo'lsa, uni ham qo'yaveraveradi. Bor. Aytgan dizayner, aka buni dizayner desa, aytgan gulini solib chiqarib beraman. Demak, xullas 1.5 dollar bilan pul boshlasa, eng patologiyani aytayapman. O'zi o'sha 1100 dollar bilan va undan tashqari sirozi nimasi ham. Demak, uzog'i keling 2000-2500 dollar bilan biznes boshlanar ekan. To'g'ri, qaysi viloyatdan kelishdan qat'i nazar avvalo xudo, mana 90% ga xolasi o'rganib, pata olmasdan oldin uni zakaz olib beryapman. Ha. Surxondaryoda esa Surxondaryodan, Qashqadaryoda esa Qashqadaryoning klientlarini beryapmiz. Har bitta viloyatkini o'ziga beryapmiz. Endi qarang, agar shu joyda mana shuni boshladi deylik. Endi buni hisob kitobi necha pul foyda qiladi? Bir kundami, bir oydami, mana shu sal bo'lsa ham srednisi, ya'ni o'rtasi ham necha pul? Patologiya endi o'zi bilaveradi. Yo'q, eng pastini hisoblab beradi. Xolosa 2 kishi 80-100 kvadrat chiqarishyapti. 80-100 kvadrat degani u kvadratiga eng kami 20 ming so'm olaverasiz. Mana shu narsani. O'zi aslida biz Donobayga uramiz. Mijozlarimiz uchun, shogirdlar uchun kvadratga urganimda ham eng kami 20 ming so'm hisob bor. Mana shundan. U degani 100 ta desa 100 tasi 72 kvadrat bo'ladi. 0.72. Bu 20 ga 60 bo'ladi-da bu. Ha, shu razmeri ham. Razmeri ham o'sha bo'ladi. Ha, ha. 100 taga hisoblaganingizda ham 2 million so'm, 1 million 700, 1 million 800 ming ishlagan, u yerni yuradan ishlagan odamga bor. Hali olma pish og'zimga tushdi desa, u kerak yo'q, u insonlar qilmasin. Hali kamaytiradi ham, hali yozib bepoyda narsa-da u. Ha, uch chiqmay qo'yaversin. Ha. Uch chiqmay qo'yaversin. Xo'p, aka endi qarang, bundan tashqari, xo'p, sizda yana boshqa bizneslar ham bor ekan. Bularni to'liq tushuntirdingmi hozir? Albatta, xolos, mana shu yo'nalishlar aytdim. 5 xil yo'nalish. 5 xil yo'nalishi bor, xolos, bu narsa. Bittada bemalol o'rganib ketsa bo'ladi. Albatta, sehimiz ko'p. Keyingi videolaringizda xolos yana yangi ideyalarimiz bor. Past bichiklaringiz laqti gumbillatib bosib tursa, xolos, patdisha qilib, yangiliklarni ham chiqaramiz. Qaranglar, endi bu tarafni qaranglar. Pena Blue biznesi. Albatta. Pena Blue biznesi ham sirozi ikkita biznes, ko'pchilik voy bitta deyapti, unaqa emas, ikkita biznes. Ikkita biznes bu yer. Sirozi buni ham aytib o'tsak-ki, komplektlar necha puldan, qanaqa dastavkalari, keyin narxlar qanaqa bo'lyapti, obshiy bitta o'zi tushuncha bersiz. Xolosa obshiy bo'lsa, prosta abishiklarimizdan boshlaydigan bo'lsak, Xitoycha endi bayda rossiyskiy material ham bor. Magnitorski, qozoqniki ham bor-da, ikki xil yo'nalishda endi bayda. Bayda hozir 700 dollardan boshlab 1100 dollargacha bor. Vibr ko'p, ha, vibr ko'p, mana ko'ryapsiz, xolosa, optim joyda katta. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ta adashmasam sanadim. Mana shu bir tomoningizda o'zi bor. Bir tomoni o'zi. Mayoqlardan qolibladi, qaylar mana. Eh, qolibladi. Ashinchi turibdi, mana bu yerda ham bor. Xo'p, eng arzoni 750 dollardan deyapsiz. 700 dollar ham deyavering, gazini bosgan aldansiz. 700 dollardan deyavering. Bemalol. Bemalol u yerini chiqish o'rniga 700 dollarga yana bitta narsani sirozi ikkita biznes. Ikkita biznes, xolos. Hisob qo'yasizlar. Ha, ham g'ish quyadi, ham lombos. Tomshoqqa ham chiqishaveradi. Lombosni ham o'rgatib qo'yasiz. Ikkalasini ham o'rgatib qo'yamiz, xolos, inshaalloh g'ishni kuyib qo'ysa, misol 2000 tami, 3000 tami, misolali quriguncha 5-4 kun vaqt o'tib qoladi. Misol u narsalarni ham o'rgatamiz. Lombosga ham chiqib ketsa bo'laveradi. Lombosni qanday bo'ladi desa, lombosni mana 60-30-20 g'ishimiz 6000, 7000 ga tayyor bo'lsin borgani, 60-30-20 g'ishga ketgan rastvorimiz 1 kvadratga yetyapti, Jo'rjon. 35 ming ga aylanyapti. Ko'ryapsizmi, qanaqa foyda bo'lyapti unda ham. 35 ming so'm qayda-yu, buyoqdagi 7 ming so'm qayda? 3 ming so'm. Aqdan pastda 25 ming ga ish qilyapti. Bu degani, 2.5 barobar. 2.5 barobar. Ashuning uchun Tomshovda mana ko'p yurasizlar yo'llarda, xudo xolosa, Tomshovchilar ko'payib qoldi shekilli, ancha mazasiga tushunib qolishdi-da. Ko'pchilik, ha, ha. Albatta. Endi shu yerda noto'g'ri tushunmovchilik ham bo'lmasligi kerak. Qarang, bular shu tomsoqqa shuncha qo'yib yuboryaptimi demanglar. Kimdir zakaz qilsa, mehnati ham bor. Shuni aytib o'tinglar. Bekerga tom deyilmayapti-da. Gipsini tepaga chiqaradi, suvini tepaga chiqaradi. Shuncha pul olib ketasanmi deb odamlar noto'g'ri shuncha pul qo'yasiz. Uning ichida keyin vassasi bor, vassasini qoqib karton desa karton, bo'lmasa bo'z desa bo'zini tashlab qoqib, ag'lari ham bor. Asl bor, xolos. Endi to'g'ri, foyda o'shanga, xolos, mehnatga yarasha. Mehnatga yarasha. Halol mehnatda o'zi summa nima bo'laveradi? Zo'r usta o'zi eskidan qimmat yuradi. To'g'ri. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar, uyda zakaz bermoqchi bo'lganlar, tom suvoqqa. Agar mana shu biznes qilmoqchi bo'lganlar, bemalol mehnat qiladigan joydagi bolalar bo'lsa, olinglar, ish qilinglar. Xolosa bitta sexni yurgizib qo'yasizlar. Birinchidan g'ishni, agar o'zi qishloqlar endi tomni suvash suvatib tayyor quyib ber tom suvoqni desa, shu tomni suvoqni quyib yuborasizlar. Abishni prostoy qolipimiz ham bor. Ha. Xo'p, 60-30 20 yevro, abishni 60-30 20 si ham bor. Ha.
Yevro qolibdi 100% legosi ham bor, gibridi ham bor. Hammasidan bor. Hamma vibrdan bor do xolasi. Bexijolat. Undan muammo bo'lmaydi do xolasi. Endi misollarga ko'pchilik aytayapti, aka qarang. Keling, mana bitta farqi bo'ladi, keling. Mana mana bu tarafda, mana qaranglar, bu taraf silliq, mana bu tarafi mana profilni qo'yilganlar. Bu yevro qolibimiz, raskalar tushga deb qo'yadi, tagi rezinovi. Xo'p, keyin parashyutlarimiz ham bor. Ko'rsa, ko'pchilik 100 dollar 1 million 100 deyapti ekanda, Xitoyniki ham bor, Toshkentniki ham bor. Xitoyniki 12 mingtaligi bor, 1 million so'mda gazini bosgan oldidan chiqsa. Toshkentniki bor, 900 ming so'mda gazini bosgan oldidan chiqsa. Gazini bosgan chiqsa. Hech kimda u narx yo'q. Ya'ni, akalar, realnisini. Verim bo'lib gapiraman. Yo'q u narx hech qayerda. Mana xolasini unaqa stilda, xolasini bunaqa stilda qilib beraveradi. Endi mana shu yerda ko'rib turibsizlar, hamma stanoy bor mana. Ixtiyorjon, yana bitta yangilik qilib qo'yasiz. Sizning kanalingizdan juda ko'p chiqyapti-da. Bitta yangi bonus qilib qo'y. Gap yo'q. Mashinani shu yerga qo'ydim. Mana bu narsani oldim. Mana Impala turbina motorda bu. Obunachilari chiqsa bor-ku. Xohlasa poddeshkani qilib, lakni bosib turishsa, ikki komplekt olganiga xohlasin, bitta Impala olsin, xohlasin bir qop parashyut besplatni. Ikki komplekt olsa bo'ldi. Ha. Ikki komplekt. Xolasi bitta Impala olasin bir qop parashyut. Ikki komplekt oladigan xollarga mana bonus qo'ydilar. Xolasalar bunisi, xolasalar bunisi bonus bo'lib ketdi. Bosinglar mana. Kim oladi mana? Keyin buni qarang. Hozir bir xilgina tushunmovchilik bo'lishi mumkin. Realnisini aytib o'taylik. Akalar, kerak bo'lsa 3 komplekt olayotganlar bor. Sizlar hali ham bo'lmaydi, bo'lmaydi deb yotibsizlar. Unday demanglar. Bitta olib ko'ringlar. O'zlarini bitta bozorda aynalik ko'ringlar. Xolasini bir aynalik kelib ketinglar. Bitta hisob kitob qilinglar. Oddiy matematikasi. 3 komplekt olsa, mashina ham mana gazini bosgan oldan chiqsa, 2 qop qilib qo'yaman mana. Shani mana baraka mana. Albatta. Lavz, lavz mana. 2 qop olsa bo'ldi mana. Ketdi. Nima bo'ldi? Bag'i bonuslar nima? Ajoyib bo'lib qoldingiz endi. Aka, men ham kutilmagan buni. Albatta, xudo xolosa biz dargoyimiz ko'ng. Akalar, mana qaranglar, mana shu yerda o'zi qaranglar, mana undan o'zi 2 biznes, men yoqdan 5 biznes, 7 biznes shu yerda o'zini o'rganib ketasiz. Yana bitta gap gapiraymi, Ixtiyorjon? Negativchilar bor, siqilib shu narsa real. Aka, men yozdim. Bekarchida mana qanday yozib qo'ydim desa, savobgarchilikka 1 komplekt apparat mana. Negativchilar uchun bu kanalda bor, hali bekarchilar yozib o'tiradi-yu, savobgarchilikka yurgizib beraman 1 komplekt. Ishoning mana u yer. Ishonmagan odamgami? Albatta. Va unday edi, bunday edi, yozadi-ku, bu xato, bu g'ish bunday, bu biznes bunday deganlar bor-ku. Men edim deb mart bo'lib kelsa mana gap yo'q. Bir og'iz gapirmayman, mana bir komplekt lavz tekinga berib. Aniqmi? Aniqmi? Ishoning mana. Shu yerda chiroyliroq qilib tushuntirib beray. Kim zo'r negativ yozib, haqiqatan ish yurishmayotgan odam bo'lsa, bir komplekt men martman desa, yurgizib beraman, keyin ham beraveradi deyaptilar. Lavzga lavz qilaman deyaptilar. Mana marti bormi mana olib turib ish qilaman degani bormi mana? Sizlar mana negativ mana bosh. Negativ ketdi yozishdi. Ey akalar, yozinglar mana. Negativchilar bormi? Zo'r qilib yozinglar. Bir komplekt shunday bekorga beraveradigan bo'ldilar. Mana SMS qayli o'zi kelishni boshlanglar. Qaranglar, shu Oybek Qosimovda eng zo'r negativ kelsa, yo'qsa soqqani bosganlardan kelsa, o'zi tushunib qo'yaversa negativ zo'ri. Bitta stanoyli bo'lib ketish uchun qayli pul nimalar qilib yubormaydi. Odamlar negativ yozdirib yubormaydi. Akalar, qaranglar. Realni bo'ldi, to'g'rini aytdilar. Mana sizlarga bonuslar, mana sizlarga 5 xil komplekt, mana sizlarga yana 2 xil biznes. Siz kelib turib, machaga 5000 chaqvida, machisi kira qilib yuribsizlarmi? Bitta machisi zo'ri ham 5000-6000 dollar bo'lyapti. Zo'ri machisi. Tars ayt sotinglar, ishni yurgizinglar, mashinchalik joylaring bo'lsa, bitta komplekt qo'yinglar, lombosga bitta odam qo'yinglar. Mana unga ayollar, eng qizig'i buni esimdan chiqyapti-yu, buni ayollar qiladi asosiy, bormi mana ayollarni ishlataman. Hozir bekordan beri ko'chada yuribdi, hali Mardiko bozoriga chiqibdi, yuribdi deyishi. O'shalarni olib kirib, mayda ishla, o'tir, mana senga oylik beraman deb ishla deydilar. Mana sizlarga zo'r biznes. To'g'rimi aka? To'ppa-to'g'ri, xolos. Mana shu yerdan sizni o'zi adashmasang ayollar ishlardi, mana shu tog'ada. Bor, hozir ham bor ayollar. Hozir ham bor. Endi uni ko'rsatamiz. 8 oy oldin bir ko'rsatdi, 10 ta bitta qiz, 2 ta qiz ishlayapti o'zi. Unda hozir ishlayapti. Hali ham ishlayotgan deyman. O'sha qizlar. Ha. Malades, mana. Realni biznes, akalar, olinglar, qilinglar, ish qilinglar. Agar biz xato kamchilik gapirgan bo'lsak, uzr so'raymiz. Kimdadir qanaqadir savol bo'lsa, mana shu ekrandagi telefon raqamiga telefon qilsalaring, akalarimiz o'zlar javob berishadi, xohlagan savollaringizga javob berishadi va o'zlarini kelib, ko'rib, xolasini yotib qolib, ishlab, o'rganib, ko'rganlaringdan keyin kerak bo'lsa pul bersalaring ham bo'laveradi. Unga ham javob beramiz ishiyapti. Kelinglar, pulning matematikasini qilib beradilar. Hattoki zakazlarni ham inshaalloh tashlab beraman dedingiz.
Daholasi. Aka, videoda boshida shuni aytdingiz, men bu videoda oxirida aytib o'tdi. Aytdingizki, hattoki menda hozir 10 ta zakasida 6tasini shogirdlarga berib yubordim deysiz. Ulgurmagansiz. Rostmi? Realni mana jamashoylik, mana 3 kun oldingi videoyimizga qo'ygandik, pata berdik. Daholasi jamashoyga 200 kvadrat berdim. Ha, 200 kvadrat. Baliqchida shogirdimizga 300 kvadrat berdim. Mana Namangan shahardan kelgan bolaga 450 kvadrat berdim. U ham Toshkentga chiqarishyapti. Uspet qilmayapman-da, Ixtiyorjon. Realni bor narsa. Borini gapirish kerak, yo'g'ini kerak. Ishni qilinglar, to'ppa-to'g'ri. O'ylamasdan olinglar, ish qilinglar. Gazini bosdan ko'rdim aka, to'liqroq menga tushuntirib bering. Mart ekansiz deylar akamiz. Agar bonuslar qo'shib bermasa, ha agar. Ko'rishguncha sog' o'ylar, salomat o'ylar. Albatta like bosish esdan chiqmasin. Negativchilarga jo'natib qo'yinglar, kommentariy yozsin. Bitta anaqa yopib oladi, stanovli yopib oladi. Bosinglar.